Dasturimizni mahalliy sport yangiliklari bilan davom ettiramiz. Ichki ishlar idoralari xodimlari kuni munosabati bilan sportning qo'l jangi turi bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi kubogi uchun musobaqa o'tkazildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. İçki işler organlarda hizmet qilayotgan xodimlarının jangovar shayligi, jismoniy tayyorgarligini sinovdan o'tkazish, ularda sportga bo'lgan qiziqishni yanada oshirish maqsadida tizimda turli musobaqalar muntazam tarzda o'tkazib kelinmoqda. Andijon viloyati sport maktabida 2 kun davom etgan bellashuvlarda ichki ishlar xodimlarining 14 ta jamoalari 7 vazn toifasida jangovar salohiyatini sinovdan o'tkazdi. Bu singari kuch sinashuvlar soha vakillari o'rtasida muntazam tashkil etib borilmoqda. O'tkazilgan sport musobaqasi xodimlarning jangovar va jismoniy tayyorgarligini oshirishda alohida o'rin tutadi albatta. 25-oktyabr ichki ishlar xodimlari kuni munosabati bilan sportni qo'l jangi turi bo'yicha ichki ishlar xodimlari o'rtasida musobaqa o'tkazildi. Bu musobaqada 80 kilo vaznda faxrli birinchi o'rinni egalladim. Umumjamoa hisobidan post patrul xizmati batalyoni jamoasi faxrli birinchi o'rinni egalladi va o'z safdoshlarimga sport bilan shug'ullanib musobaqalarda faxrli o'rin egallashini tilab qolaman. Musobaqada Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati jamoasi birinchi o'rinni qo'lga kiritdi hamda kubok bilan taqdirlandi. Musobaqa so'ngida g'olib sportchilar Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan diplom hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Bu kabi musobaqalar xodimlarda jangovar ruhni jonlantirish bilan bir qatorda ularning o'z kasbiga bo'lgan mas'uliyatini ham oshirishga xizmat qiladi.